Men tibbiyot kasbini egallab, tibbiy faoliyatga kirishar ekanman. O'z hayotimni, bor bilim va mahoratimni insonlar sog'lig'ini muhofaza qilishga qasamyod qilaman. Tibbiy faoliyatimda inson hayotiga xavf tug'dirmaslikka, tibbiyot an'analarini asrab-avaylash, rivojlantirish va tibbiyot ishini shaxsiy manfaatimdan yuqori qo'yishga qasamyod qilaman. Hamisha O'zbekiston Respublikasi shifokorining kodeksiga tayanib ish ko'rishga qasamyod qilaman. Men burchimni vijdonan bajarish uchun o'z erkim bilan samimiy qasamyod qilaman. Bolasimizcha mustaqilligimizni 3 yillik bayramini o'tkazgan bo'lsa, sizlar bugun talabalik sharafiga ega bo'lsiz. Uchun quvonchli va hayajonli bo'lgan ushbu daqiqalarda shifokorlik qasamyodini qabul qilish marosimi bilan barchangizni muborakbod etamiz. Shifokorlik qasamyodini aynan buyuk bobojonimiz shunchalik bu kishi tibbiyotda mukammal iz qoldirib ketganki bu shifokor hakim degan ulug' nomga munosib bo'lish maqsadida tibbiy faoliyatimni boshlar ekanman. Xalq va xalq oldida, vatan oldida qasamyod qilaman.